10 daqiqada chiroyli burun. Bu qanday protsedura va qanchalik to'g'ri? Hozirgi kunda xuddi chet el mamlakatlari kabi O'zbekistonda ham burunga turli materiallar, masalan, filler yordamida shakl berib, chiroyli burun holatiga keltirish ko'p uchramoqda. Lekin buni o'ziga yarasha kamchilik va ustunliklari mavjud. Ustunliklari birinchidan qisqa vaqtda natijaga erishsa bo'ladi. Ikkinchidan katta operatsiya kerak bo'lmaydi va uchinchidan bu arzon protsedura hisoblanadi. Kamchiliklari esa juda ham ko'plab mavjud. Birinchidan operatsiyasiz hech qachon mukammal rinoplastika amaliyotiga erishib bo'lmaydi. Ikkinchidan qilinayotgan filler vaqtinchalik hisoblanadi, ya'ni inyeksiya qilingandan keyin bu narsa qayta-qayta yana 1 yil davomida qayta qilinishi kerak bo'ladi. Keyingi kamchiligi esa filler material bu organizm uchun yot modda bo'lganligi hisobiga uni atrofida yallig'lanish jarayonlari yuz beradi va burundagi yumshoq to'qima juda ham katta gistologik o'zgarishlarga uchraydi va keyinchalik agar bu narsa ochib ko'riladigan bo'lsa, atrofida juda ham qo'pol rivojlangan fibroz to'qimani uchratish mumkin bo'ladi. Keyingi muammosi burun ustiga qilingan filler vaqt o'tishi bilan yon tomonga qarab cho'kadi va burun formasi yana ham ayanchli holatga kelib qolishi mumkin bo'ladi.